Assalomu alaykum. Azizlar, navbatdagi velosipedimizni akalarimiz kelishgan ekan, internetdan ko'rib savdolashib berdik. Kimga shunaqa velosipedlar kerak bo'lsa, murojaat qilinglar, cheklanmagan miqdorda. Qaysi bir sotildi aka? Alloh xayrli barakotli qilsin, yaxshi kunlarda mininglar aka. Eng oldi velosipedlarimizni olib chiqib ketyapsizlar ekan, nasib aka. Ramazonga otamizga xudo xohlasa. Zo'r, duolarni olinglar. Yaxshi kunda mininglar. Mana biz shunaqa qilib ko'ngillarni olaylik desak, biz otamiz o'tib ketishgan. O'tganlarni Alloh rahmatiga olsin. Qolgan bolalar ham shunaqa bo'lsin. Dadasiga o'ylanmay zo'rini olib bersin. Sog' bo'linglar. Kelaverasizlar, ajoyib chiroyli velosipedlarimiz Marg'ilon velosiped bazamizda bor. Kelayotgan Ramazonni Alloh hammaga xayrli, barakotli qilib bersin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.